bök yoki zoti qora bayr bo'lsin minib borsang tomoshaga minib borsang tomoshaga ko'rib dillar zavq olsin yigitlarning murodi ot ola dunyo yig'ib etar er yigitning murodi ot ola dunyo yig'ib etar otga sarf qilganlar Samarqand katta qo'rg'on palvon demaning palvoni Bekzod palvon nimadir desin Bekzod palvon Nordiyaga tashladi Bulatnoy Omadir bo'lsa katta qo'rg'on ham boshdan Bahodirxon Eshonbovimizning Bulatnoy nomzodlari bilan Bekzod palvon omadir bo'lsa katta qo'rg'on palvon tepa katta qo'rg'on ham boshdan Bahodir Xon Eshonbovimizning Bulatnoy bilan tashladi.